Ham padaringga chalpaksan dandiningni oyog'ingga kiyib yur, zax o'tib ketadi. Dandini! मेरी सांसों में तू है समाया, मेरा जीवन तो है तेरा साथ। Manaqacha ke, o'lib qolsang ham manaqacha ke. Kim bu indiyskiy bashara? Ota, men bu bilan Hindistonda ahd paymon qilganman. Bo'lajak keliningiz. O'ldi sharmanda. Ismi nima buni? Kamila Kayf. Kayfda tug'ilganmi bu? Manga qaragandini. Oyoq yalang yurding indamadim. Ishtonsiz yurding, vijdonsiz indamadim. Ismingni o'zgartirding indamadim. Endi bunisi ortiqcha. Tur yo'qolsin uyimdan ko'zimga ko'rinmasin. Otang meni tark etdi dedi indamadim. Onang meni tark etdi dedi indamadim. Bir chin dil sendur qadrini qayerdan ham bilaydiz? Sheva Navoiynikiku. कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। हाँ तुमसे प्यार है, ये तुमसे प्यार है। Okay, bye. है? Kampir. Magnitli burya ta'sir qilyapti bularga. Seryoz. Pyarg'i, zindagi, shotaxi. Ya rohat, kayfovat, maishat kim edi buni ismi? Kamila Kayf, ota. Kamil aka nima qilyapsan qizim? Kirlaringizni yuvayapti. Ya o'lsin kir yuvmay. Kampir biror narsa deb bunga? Hay, Kamila Kayf qizim, kirlaringni timsinda yuvgin. Buni gellari bor, kapsulalari bor. Kiyimlaringdan atir guldi hidi keladi. Ha, kiyimlarni toza yuvishini ham aytgin. Yumshoq qilib yuvadi. Allergiya ham chaqirmaydi. Narxi ham unaqa qimmat emas. Shunday yuvgin, zo'r yuvasan. Kamila Kayf nahi. Paxi. Paxi. Paxe deydimi? Ana sizga ko'pi. O, kofemi? Asta, issiq. Ay, vay, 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 muncha shirin. A, bu uyimizda kofe yo'q edi, qayerdan damlading? Ana Kamila Kayfni ko'zasining ichida ko'pidan damladim. Ah, zo'r ekan, original ekan. Qotillar! Tinchlikmi kelin? Bu ko'zada otamni xoki bor edi. Qani? O'ldi!